Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, muhterem otaxonlar, onaxonlar, yori do'st birodarlar, opa singillar, sizlarni barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan Ramazoni sharif bilan muborak etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamiz uchun muborak qilsin. Rahmat, mag'firat, do'zaxdan ozod bo'lish oyi etsin. Ramazoni sharifni barakotidan elimiz, yurtimiz, xalqimiz boshidan o'zining rahmatlarini, mag'firatlarini, barakotlarini, tinchlik, omonlikni nozil qilsin. Har yilgidek bu yil ham butun musulmon olami qatori bizning aziz xalqimiz bu muborak oyni intiqlik bilan, shavq, zavq bilan kutib olmoqda. Har doimgidek Ramazoni sharif o'zi bilan birga buyuk baraka, yaxshilik, bu dunyo va oxirat saodatini olib kelishini yaxshi bilamiz. Bu oy avvalo rahmat oyidir. Shu oyda Alloh subhanahu va taoloning rahmati yog'adi. Rahmati nozil bo'ladi. Va ana shu rahmatdan butun mavjudot, xususan insoniyat katta bir manfaat olishini Alloh taolo nasib qilgan bo'lsin. Shu bilan birga Ramazon oyi mag'firat oyi, gunohlarni kechirilish oyi ekanligini ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun barchamiz bu oyning kunduzlarini, ro'zalarini tutib, kechalari ibodatda bedor bo'lib, Allohdan gunohlarimizni mag'firat qilishini so'rab va o'sha mag'firat degan buyuk bir baxtga, saodatga musharrab bo'lishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Ramazon oyi do'zax o'tidan ozod bo'lish oyi deyiladi. Ana do'zax o'tidan ozod bo'lish bu oyning ibodatini ixlos bilan qilish, Allohdan tavba qilib do'zaxdan ozod bo'lib jannatga sazovor bo'lishni so'rash bilan yuzaga chiqadi. Roza tutgan insonlar jannatni o'zigagina kirib qolmasdan, balki jannatga kirishda eng sharafli bo'lgan maqom, Rayyon nomli eshikdan kirish baxtiga muyassar bo'lishlarini hech qachon unutmasligimiz kerak. Bu oy davomida roza tutar ekanmiz, har saharlikda, har iftorda ana shu maqomni Alloh taoladan so'rab duolarda bo'lishimiz kerak. Saharlik chog'idagi duo, iftorlik chog'idagi duo to'xtovsiz qabul bo'lishidan umidvorlik borligi Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida takror aytilgan. Shuning uchun barchamiz ixlos bilan ana shu barakotli lahzalarda butun vujudimiz bilan Alloh taologa berilgan holda duo qabul bo'lishi uchun qo'yilgan shartlarni barchasini o'rniga qo'ygan holimizda ixlos bilan duo qilaylik. O'zimiz, oilamiz, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlar, el yurt, vatan, xalq va butun insoniyat uchun Allohning rahmatini so'rab, mag'firatini so'rab, barakotini so'rab, yaxshiliklarini so'rab duolarda bardavom bo'laylik. Ana shunga o'xshash yana Ramazon oyi juda ko'p xayratlarga kon oy, barakotlarga kon oyligini zinhor unutmaylik. Mazkur rahmat va mag'firat Alloh subhanahu va taolo tarafidan bandalarga bo'lgani kabi, bandalarning o'zaro munosabatlarida ham bu narsa o'z ifodasini topishi kerak. Bandalar bir-birlariga rahm shafqat ko'rsatishlari kerak. Ramazon oyida qilinadigan xayr ehson sadaqalarini savobi nihoyatda ko'p bo'lishini hammamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun bu muborak oyni
qulay fursat va mavsum bilib, xayri ehson sadaqa qilmoqchi bo'lgan kishilar muhtoj insonlarga, oilalarga, kam ta'minlangan tabaqalarga qo'llaridan kelgan xayri ehsonlarini, sadaqalarini Alloh subhanahu va taoloning o'zidangina rahmat so'ragan holda, ajr savob so'ragan holda ko'proq qilishlari maqbul bo'ladi, ajr savobga sabab bo'ladi. Albatta, barcha musulmon olami qatori bizning xalqimiz Ramazon oylarida iftorliklar uyushtirib, ro'zadorlarga iftorlik berib, ajr savob olishni o'zining juda yaxshi go'zal odatlaridan biriga aylantirgan. Bu ishni ham ixlos bilan qilishimiz kerak. Iftorliklarga ana o'sha bir qorni to'ysa xursand bo'ladigan oilalar, shaxslarni chorlashimiz yoki ularni o'zlarini uylarida iftorlik, saharlik qilishlariga yordam berishimiz juda katta ajrga, savobga sabab bo'ladi, xayr barakaga sabab bo'ladi. Ko'pchilik mu'min musulmonlar Ramazon oyida qilinadigan ibodat, xayri ehsonlarning savobi Ramazonning sharofatidan juda ko'p darajalarga ko'tarilishi, savobi ko'payishidan umidvor bo'lgan hollarida zakot deb atalmish moliyaviy ibodatlarini ham muborak Ramazon oyida qilishga odatlanganlar. Bu ham yaxshi. Ana o'sha zakotni haqdorlarga berib, beva bechoralarga, kambag'allarga, haqdor kishilarga berib, ularni turar joylarini yaxshilash, kiyimlarini but qilish, qorinlarini to'q qilish, yana o'sha turmush ehtiyojlariga ketadigan narsalarida yordam bo'lishi uchun Allohning buyurgan farz ibodatini ado qilish niyatida uni ibodatni, zakot ibodatini ham chiqargan pullarni, mablag'larni, narsalarni haqdor kishilarga tarqatib, ko'plab ajr olib qolish imkonimiz borligini unutmasligimiz kerak. Mag'firat qilish, bir-birini kechirish ham mu'min musulmonlar tarafidan bo'lsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Turli sabablarga ko'ra bir-biri bilan arazlashib qolgan kishilar, bir-birlari bilan ko'ngillarida qandaydir kina, qudrat bo'ladigan holatlar ham odatda Ramazon oyida unutiladi. Odamlar bir-birlarini kechiradilar, avf etadilar, avvalgi bo'lib o'tgan hamma ishlarni, ko'ngilsizliklarni unutib, Allohning dinida birodar ekanliklari, yor do'st ekanliklarini qayta tiklab, juda katta bir savob ajrlarga erishadilar. Bu ishlarni ham bizlar ko'plab qilishimiz kerak. Shu bilan birga Ramazon oyi Qur'on oyi. Chunki Alloh taolo Qur'onni aynan Ramazon oyida tushirgan. Qur'on tilovatini aynan Ramazon oyida joriy qilingan. Ana shu e'tibordan bizni yurtimizda alhamdulillah deyarlik barcha masjidlarimizda xatmi Qur'onlar bo'ladi. Xatmi Qur'onlarni qorilarimiz go'zal tarzda Qur'oni Karimni taroveh namozida avvalidan oxirigacha o'qib yetkazish bilan ado etadilar. Bu juda ulkan fazilat hisoblanadi. Katta ajr savob hisoblanadi. Xalqimiz doimiy ravishda bu ibodatda ixlos bilan ishtirok etib kelgan. Bu yilgi xatmlarga ham qorilarimiz juda yaxshi tayyorlanishib kelyaptilar. Kunni issiqligini e'tiborga olib, hamda tunni qisqaligini e'tiborga olib, har kuni bir poradan qilib 30 kunda tugatish yoki Laylatul Qadrga xatmni to'g'rilash niyatida turgan, rejalashtirib turgan qorilarimiz, imom domlalarimiz, diniy rahbarlarni demak tartiblari ham bor. Bu ham juda yaxshi, barakotli ish. Bu ishlarda ham imkon topganlar, ixlos bilan qatnashsalar juda buyuk ajr savoblarga ega bo'ladilar. Ramazoni sharifni o'ziga yarasha shukuhi bor. U shukuh manasi ko'chalarda, uy joylarda, insonlarning vujudida, hamma tarafda bo'lib turadi. Ayniqsa iftor paytida, xatmi Qur'on paytida, taroveh namozi paytida, mana shu holatlarda juda katta bir ruhiy ko'tarinkilik, go'zal bir insonning havasini keladigan vaziyatlar, ruhoniy holatlar paydo bo'ladi. Bularni hammasidan ham
bahramand bo'lib qolish uchun harakatda bo'lishimiz kerak. Shu bilan birga Ramazon sharifdagi duolar qabul bo'ladigan maqomlari ko'p bo'lganligidan saharlik paytida, iftorlik paytida, xatmi Qur'on paytida, namozdan keyingi paytlarda ixlos bilan duo qilaylik. O'zimizga, oilamizga, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlarga, el yurtga, mu'min musulmonlarga, barcha insoniyatga Alloh taoloning rahmatini, mag'firatini, xayratini, yaxshiliklarini tilab duolarda bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo barchamizni Ramazonga sog'-salomat yetib kelib, bu ibodatni ado etish baxtiga muyassar qilgani uchun u zotga doimiy shukrlarda bo'laylik va bu oyni o'zimiz ko'zlagandan ham yaxshi darajada o'tkazishimizda Alloh taoloning o'zini yordamchi bo'lishini so'rab duolar qilib qolaylik. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamizga muborak qilsin. Azizlar, barchalaringizni yana bir bor Ramazon oyi bilan tabriklashga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyiga qayta-qayta kelib ibodatini qilib, ajr savoblarini ko'plab olib borishimizda o'zi ta'minotchi bo'lgan bo'lsin. Va oxiru da'vauna alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.